Ammo Putin ularning hamma o'yinlarini buzdi. Hokimiyatga kelgan Putin xususiylashtirishni to'xtatdi. Armiyani avvalgi holatiga keltirdi. Va neft bo'yicha eng katta tashkilot Yukosning rahbari Xodorkovskiyni qamoqqa oldi. Shundan so'ng Abramovich boshchiligida boshqa boylar qochib ketishdi. Yukos yana davlat korxonasiga aylantirildi. Amerika yana Rossiyani butun jahonga xavfli o'lka sifatida ko'rsatishni boshladi. Bugun aloqalari yomon. Amerika Rossiyaga tahdid qilgach, Putin yangicha yadro qurollarimiz bor deya boshladi. Avval Xitoy va Hindiston bilan ittifoqni mustahkamlab oldi. Keyin esa Turkiya bilan strategik hamkorlik shartnomasini imzoladi. Bizni qiziqtirgan qismiga kelsak, Turkiyada Rus kengashi qachon qurilgan? Bir necha yil avval.